Zubda pastamiz 100% tabiiyligi bilan 189 tabiiy o'simliklardan tayyorlangani uchun 200% mikshamollashi, hidlanishlar, badbo'y hid kelishlar, stomatitlar, qurt bosib ketadi, nima deysiz, kariyeslarni oldini olib beradi. Yotishdan oldin no'xatdikini olib, suvga aralashtirib ichib olsangiz, shlaklarni tozalashga yordam beradi, hazm refleksini yaxshilab beradi. Tomoq og'rig'i hozir juda ham ko'payapti kasallarimiz. No'xatdikini olib shimib yursangiz, tomog'imizda muzlatib davo topishga yaxshilab beradi. Gemoroid borda gemoroid tampon qilasizlar. Sistit bo'lib qolganlar, sistitga tampon qilasizlar. Yara joylari bor, yaralari borga tursanglar ham bo'ladi. Yuzingizga maska qilmoqchi bo'lsanglar, iliq suvga yuvasizlar, artmagan holda zumli pastani surib chiqasizlar, 15 minut, 20 minutda yuvib tashlasanglar, yuzingizda tiniq, ajinsiz, tabiiy oziqa berasizlar. Bittasi esingizda tursin. Tabiiy narsa yo sirop shaklida ishlab chiqariladi, ili mas shaklida ishlab chiqariladi. Bizlarniki hech qachon tabletka, kukun, tabletka, bu hammasi kimyoviy ishlov berilgan degani. O'shaning uchun tabiiy narsa ana eslab qolinglar, O'zbekim Bataolotlar kompaniyasiga yormoqchi bo'lsanglar, kukun ili tabletka bo'lsa bilinglarki, kimyoviy ishlov berilgan, tabiiy narsa bo'lmaydi.